ingliz tilidan so'zlashuv darslari boshlang'ich daraja. Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan Ibrat farzandlari loyihasida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi 88-chi speaking darsimizda describing your dream home mavzusini ko'ramiz. Orzuingizdagi uyni tasvirlash. Okay, we have got here two people, Anna and Sardor, and they are about to discuss their dream house. Sardor, have you ever thought about what your dream home would be like? Have you ever thought about what your dream home would be like? Qarang, bu yerda what so'zi kelgan, nima degani? Lekin nima uchun what'dan keyin fe'l kelmadi degan savol tug'ilishi mumkin sizda? Chunki bizda ingliz tilida agar ikkita savol uyg'unlashgan bo'lsa, ya'ni siz o'ylab ko'rganmisiz orzuingizdagi uy qanday bo'ladi? Ikkita savol uyg'unlashgan. O'ylab ko'rganmisiz va orzuingizdagi uy qanday bo'ladi? Va bizda faqat birinchi qismdagi fe'l savolga javob beradi. Savol tuzishga javob beradi. Ikkinchisi esa ketma-ketligi xuddi oddiy gapda qanday bo'lsa, ya'ni ega kesim xuddi shunday bo'ladi. Sardor, orzuingizdagi uy qanday bo'lishi haqida o'ylab ko'rganmisiz? Absolutely, Anna. I've always imagined a cozy yet spacious house nestled in the countryside with a big garden. Men har doim qishloqda joylashgan, nestled in the countryside. Nestled in the countryside joylashgan. Qayerda? Qishloqda. Shahar chetida. Katta bog'i bor, with a big garden. Shinam, cozy, yet spacious. Lekin keng uyni tasavvur qilganman. That sounds lovely. Juda yoqimli. What would your ideal garden be like? Sizning ideal bog'ingiz qanday ko'rinishda bo'lardi? I envision a garden filled with vibrant flowers, fruit trees, and a vegetable patch. It would be a place where I could unwind and connect with the nature. I envision a garden filled with vibrant flowers, fruit trees, and a vegetable patch. Ya'ni men jonli gullar, mevali daraxtlar va sabzavotlar bilan to'ldirilgan bog'ni tasavvur qilaman. Mana bu yerdagi patch so'zi agarot so'zini ma'nosini beradi, ya'ni o'sha kichkinagina ekinlar ekiladigan joyni. It would be a place where I could unwind and connect with nature. Bu men dam oladigan va tabiat bilan bog'lanishi mumkin bo'lgan joy bo'lardi. Connect with nature. Yana bir marta ushbu chiroyli gaplarni o'qiydigan bo'lsak, I envision, tasavvur qilaman. I envision a garden. I envision a garden. Right? I envision a garden filled with vibrant flowers, fruit trees, and a vegetable patch. It would be a place where I could unwind and connect with nature. That sounds serene. What about the house itself? Xotirjamlik aks ettiryapti. Uyning o'zichi. I picture a rustic yet modern farmhouse with large windows that let in plenty of natural light. Inside, there would be an inviting atmosphere with wooden floors and a fireplace. Ko'z oldimga qishloq uyini keltiryapman. I picture a rustic qishloq. Yet modern. Ammo shu bilan birga zamonaviy uy. Yet modern farmhouse. Lekin zamonaviy uyni. Ya'ni with large windows, katta oynalari bor. That let in and plenty of natural light. Let in. Let ruxsat berish degani. Let in ichkariga kirishga ruxsat berish. Nimaga ichkariga ruxsat beradi? Kirishga katta oynalar. Plenty of natural light. Tabiiy yorug'likni. Ko'p tabiiy yorug'likni ichkariga kirishga izn beradigan. Plenty. Ko'p degan. Inside, there would be an inviting atmosphere with wooden floors and a fireplace. Inside, ichkarida. There would be, bo'lar edi, inviting atmosphere, ya'ni shinam muhit bo'lardi, with wooden floors, yog'och pol, and a fireplace, va kamin, kamin bor. That sounds perfect for cozy evenings. What about the interior design? Shinam oqshomlar uchun ayni muddao. Perfect, right? Okay, ichki dizayn haqida nima deysiz? I'd love a mix of vintage and contemporary furniture with earthy tones and accents of green to bring the outdoors inside. Men interyerga ichki dizaynga tabiat ruhini berish uchun bring the outdoors inside.
tashqarini ichkariga olib kirish uchun tuproq va yashil ranglarga urg'u bergan holda with earthy tones and accents of green, vintage va zamonaviy mebelni vintage and contemporary furniture uyg'unlashtirishni istagan bo'lar edim. I'd love to mix uyg'unlashtirishni istagan bo'lar edim. It sounds like a peaceful retreat. Any special features you'd want? Tinchlik tomon chekinishga o'xshaydi. Retreat chekinish degani. Misol uchun urushda chekinish yoki biror bir bahsda chekinish retreat. Peaceful retreat esa xuddi biror bir aytalik bizning shu ishlarga to'la juda ham tez bo'lgan hayotimizda tinchlik taraf shu hayotdan tinchlikka qarab chekinishga o'xshaydi degan ma'noni beradi. Uyingizda qandaydir maxsus qulaylik xohlagan bo'larmidingiz? Definitely. A spacious kitchen where I can indulge in my love for cooking and a library filled with books where I can escape into different worlds. Bu yerda biz qandaydir qulaylik istarmidingiz dedik, ya'ni bitta otni nazarda tutgan holda va bu yerda biz felsiz shunchaki ikkita nimadir qandaydir qulaylik istagan bo'lar edik, shuni aytdik. Demak, definitely a spacious kitchen, ya'ni keng oshxona where I can indulge in my love for cooking, meni pasandalikka bo'lgan muhabbatimni qondira oladigan keng oshxona. In a library filled with books where I can escape into different worlds. Va turli olamlarga qochishim, escape, qochishim uchun kitoblar bilan to'ldirilgan kutubxona. Your dream home sounds like a heaven of tranquility and creativity. Heaven of tranquility and creativity. Sardor, I hope you'll have it one day. Sizning orzuingizdagi uy osoyishtalik va ijod maskaniga o'xshaydi, Sardor. Umid qilamanki, bir kuni shunday uyingiz bo'ladi. Demak, yana bir marta. Your dream home sounds like a heaven of tranquility. Osoyishtalik, tranquility and creativity va ijod maskaniga o'xshaydi. I hope you'll have it one day. Umid qilamanki, bir kuni shunday uyingiz bo'ladi. Demak, bugun sizlar bilan orzuyimizdagi, orzularimizdagi uyni tasvirlashni o'rgandik. Everybody has his dream house, right? And it differs. So your task for, till the next lesson, to write down the text about your dream house, learn it by heart, and try to retell it to your own self in front of the mirror, and even maybe to your friends who are also learning English. This way, you can practice different topics as well as improving your skills. Demak, har bir insonning orzusidagi uy bo'ladi va u har xil. Chunki barchaning orzusi har xil. It might be a city place, right? Or in the skyscraper or a village home, farmhouse. It might be totally different. So your task to write down about yours. Demak, barchaning har xil bo'lishi mumkin, shahardagi osmonopar binolardanmi yoki shahar chetidagi qishloqdagi uymi? Sizning orzuingizga bog'liq. Just let your creativity write down this text. Kreativligingiz ushbu orzuingizdagi uy haqida matn yozishiga izn bering va o'sha matnni yodlagan holda o'zingizga ayting. Ingliz tilini o'rganayotgan do'stlaringizga shu bilan aynan shu ingliz tilida gapirish, ma'lumot ishlab chiqarish qobiliyatlaringizni yanada rivojlantirishga hissa qo'shgan bo'lasiz. See you in the next lessons. Take care. Goodbye.